Odamlarni aldash va ularning ishonchini suiiste'mol qilish bilan bog'liq qonun buzilishlari ham jamiyatimizda afsuski ko'plab uchrab turibdi. Masalan, Jizzax viloyatida ham o'zgalar ishonchiga kirib, fuqarolarning ko'chmas mulk, pul va chorva mollarini o'zlashtirib yuborgan shaxslarning qing'ir ishlariga nuqta qo'yildi. Yangiobod tumanida yashovchi fuqaroning qing'ir ishlari 2019-yilning aprel oyida boshlangandi. Dastlab u mahalladoshining ishonchiga kirib, uning nomiga 30 million so'm miqdorida kredit oladi va mablag'ni o'z ehtiyojlari uchun ishlatib yuboradi. Qo'shtirnoq ichidagi uddaburon shaxs 2021-yil davomida ham bir nechta fuqarolarni aldab, mol-mulklarini qo'lga kiritgan. Jumladan 3 ta avtomashina egalariga pul mablag'larining bir qismini bergan, qolganini esa ma'lum muddatda berishga va'da berib, bajarmagan. Bundan tashqari yana bir shaxs bilan oldindan til biriktirib, bitta holatda 48 bosh qo'y uchun berilishi kerak bo'lgan 31 million 600 ming so'mni, 3 kishidan olingan 17 bosh qoramol uchun to'lanishi kerak bo'lgan mablag'larni berishi lozim bo'lgan, ammo keyinchalik va'dasini unutgan. Yana bir kishidan esa 20 million so'm miqdorida pul olib qaytarmagan. Dastlabki tergov harakatlari davomida o'zaro til biriktirgan shaxslar, ya'ni Jizzax viloyati Yangiobod tumani Shodlik mahalla fuqarolari yig'inda yashovchi shaxs hamda Jizzax viloyati Yangiobod tumani Sarmich mahalla fuqarolari yig'inida yashovchi shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan ayblov e'lon qilinib, ular O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan hamda qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Odamlarni aldab, ularning ishonchiga kirib, bir nechta fuqarolarni chuv tushirgan ushbu shaxs endi qilgan ishi uchun qonun oldida javob beradi.